O'tmishda migrantlarni dangasalar deb atagan Islom Karimovdan farqli 2016-yilda hokimiyatga kelgan Shavkat Mirziyoyev o'zbek migrantlarining mamlakat iqtisodiyotiga qo'shayotgan hissasini e'tirof etdi va migrantlarni o'z vatanlarida ish bilan ta'minlashga va'da berdi. Ammo o'tgan vaqt mobaynida Rossiya va boshqa davlatlarga ish izlab ketayotgan millionlab o'zbekistonliklar soni kamaymadi. Ular muammolari hal bo'lmadi. Sherigimni mana badanlariga juda yomon toshmalar toshgan. Butunlarning mazasi yo'q. Shart-sharoitlari og'ir. Ovqatlarini yetmaydi. O'zbekistonlik 10 nafar muhojir 9 oydan beri Rossiyaning Rostov viloyatidagi maxsus qabulxonada qolmoqda. Ular soxta patentlardan foydalanganlikda ayblanib hibsga olingan. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha, soxta hujjatlarni ularga ish beruvchi tayyorlagan. Ammo shunga qaramay, ular salkam 1 yildan beri izolyatorda ushlab turilibdi. Sharoitlarimiz juda og'ir, 3 qavatdan sim bilan o'ralgan turmadan ham qattiq ushlashadi. Yo'qda 3 kishi turadi. Tor xonadonlardagi karavotlar va sim bilan o'ralgan kichik hovli. Rossiyaga ishlash uchun kelgan o'zbekistonliklar mana 9 oydan beri shu yerda istiqomat qilishga mahkum etilgan. Bu Rostov-Dondagi xorijliklarni vaqtinchalik saqlash markazi. Beradigan ovqati endi bir qopal qilmaysa, yemaydi-da bu ovqatlar. Otish joylari, sharoitlar ko'rsalamiz. Umuman odam yasholmaydi-da bu yerda. 9 oydan beri biz sabr tugatmoqchi. Oradan qonayapti, hech qanday bir tashkilot. Muhojirlar davlat idoralari va elchilikdan yordam ololmasligini anglagach jurnalistlarga murojaat qilishdi. Ishchilar ish beruvchi ularni aldab soxta hujjatlarni topshirganidan shikoyat qiladi. Hozir mahalliy tergov idorasi unga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atib hibsga olgani ma'lum. Ochilgan jinoyat ishiga o'zbeklar guvoh sifatida jalb qilingan. Shu sababli sud ularni ozodlikka chiqarmaslikka qaror qilgan. Kelganimizda bu yerga kelganimizda o'zi aytgan. Hamma chek, registratsiya, patentlaringni o'zim qilib, o'zim dokumentlaring bo'ynimda, o'zim qarayman degan. Sizlar faqat shu ishlasalaring bo'ldi. Sizlar hamma shart-sharoitlaringni o'zim qarayman degan. Shunga biz ishonganmizda unga oyliklarimizni to'g'irlab bergan, oyliklarimizdan ushlab qolgan patentga deb. Muhojirlar 9 oy davomida og'ir sharoitlarda yashayotganidan nolishadi. Ularning ko'pchiligida sog'liq muammolari paydo bo'lgan. Hibsxonada qolayotganlarning aksari o'z oilalarining yagona boquvchisidir. Hozir ularning bola chaqasi nima hisobiga kun kechirayotganini hatto tasavvur qilish qiyin. Allergiya toshib ketdi, hamma yog'imiz donacha qizil donacha bosib ketgan edi. Shunga dori beryapti. Boshingiz og'risa, boshqasida kallangiz og'risa, buyragingiz og'risa, shu qandaydir bir tabletka beradi. Shu tabletka ichamiz faqat. Faqat kechqurun beradi. Men foyda bermaydi. Men masalan shu u bola men ham shu ana men ko'sal yaxshi bo'ldim. Shu donachlarim tuzaldi. U bolaga 4 oydan buyon men bitta qo'li qip qizil bo'lib go'shtlar chiqib anon bo'lib qolganda shunday qiynalib qolganda shunga muhojirlar o'zbek elchixonasiga yordam so'rab murojaat qilishgan, biroq konsullik xodimlari Rossiya rasmiylarining so'zlarini takrorlash bilan cheklangan. O'zbekistonlik ishchilar ish beruvchiga nisbatan jinoiy ish yopilgach qo'yib yuboriladi. Ozodlik radiosi va migrant media jurnalistlari o'zbek diplomatlari bilan bu masalada bog'lana olishmadi. Ularning savollariga faqat O'zbekiston Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi matbuot kotibi Ortiqxo'ja Norov javob berdi. Masala shu, sud hukmisiz ularni olib chiqib ketib bo'lmaydi endi, iloji yo'q. Ularni olib chiqib ketish uchun sud bo'lish kerak, sudni qarori bo'lish kerak. O'zi qolgan tartibi ham shunaqa, nafaqat endi Rostovda, boshqa joyda ham shu SVSK, ya'ni xorijiy fuqarolarni vaqtincha saqlash markazlaridan hamma fuqaro
ma'muriy bo'lsin, boshqa bo'lsin, sud bo'ladi, keyin olib chiqib ketiladi. Tartibi shunaqa, uni sud bo'lmasa ularni biz fuqaro ber deyolmaymiz-da. Unaqa tartibi yo'q bo'ladi. Rossiya Ichki ishlar vazirligining rasmiy ma'lumotlariga ko'ra, mamlakat rasmiylari o'tgan yili Markaziy Osiyodan kelgan mehnat muhojirlari ishlayotgan 300 ming obyektni tekshirgan. Natijada deportatsiya qilingan va mamlakatdan chiqarib yuborilgan xorijlik ishchilar soni o'tgan yilga nisbatan 2.5 barobar oshgan. Ukrainaga qarshi urush boshlangandan keyin ishchi kuchiga bo'lgan ulkan ehtiyoj sezayotgan Rossiya hukumati shunga qaramasdan muhojirlarni jalb etish bilan birga migratsiya tartiblarini kuchaytirmoqda. Oxirgi bir necha hafta davomida Rossiyaning barcha mintaqalarida nelegal 2023 amaliyoti olib borilmoqda. Rossiya ko'chalarida migrantlar ommaviy ravishda hibsga olinmoqda. Politsiya Markaziy Osiyodan kelgan muhojirlar ishlaydigan kompaniyalarda reydlarni uyushtirmoqda. Migrantlar hujjatlari qo'pollik bilan tekshirilyapti, muammosi bo'lganlar ushlanib, jarimaga tortilyapti. Politsiya xodimlari hatto erta tongda migrantlar ijaraga olgan xonadonlarga hujjat tekshirish vajibi bilan bostirib kirmoqda. Urush holatida qolayotgan va inson huquqlari masalasida jiddiy muammolarga uchrayotgan rus davlatida migrantlarga haq bermaslik, ularni quldek ishlatish holatlari ham urchidi. Jumladan o'zbekistonlik bir necha o'nlab mehnat muhojirlari Volgograd viloyatidagi dehqon xo'jaliklaridan birida qul mehnati sharoitida ishlatilayotganidan shikoyat qilishdi. Ular ishlari bilan shug'ullanayotgan tashqi mehnat migratsiyasi agentligi xodimlariga ko'ra 62 nafar o'zbek muhojiri Rossiya migratsiya qonunchiligini buzmagan. Shunga qaramasdan mahalliy nazorat idorasi oylab maosh olmagan va hujjatlari ish beruvchi tomonidan olib qo'yilgan o'zbek ishchilarni ma'muriy javobgarlikka tortgan. Migratsiya ekspertlari Markaziy Osiyodan Rossiyaga kelayotgan muhojirlar soni yozda mintaqadagi suv muammosi tufayli ortishi mumkinligini taxmin qilmoqda. Suv yil sayin kamayib boradi. Iqtisodiyot, ijtimoiy soha, qishloq xo'jaligidagi muammolar yanada og'irlashadi. Davlatlar rivojlanishga emas, balki ijtimoiy muammolarni bartaraf etishga, portlashning oldini olish uchun ko'proq pul sarflashlari kerak bo'ladi. Mintaqa asta-sekin falokat zonasiga aylanishi mumkin. Bunday sharoitda yangi muhojirlar paydo bo'lishi aniq. Ularning ko'plari Rossiyaga intiladi. Endi dangasalar hozir O'zbekistonda kamdan-kam. Dangasalarni kimni hisoblayman? Moskvani borib, ko'chalarni, maydonlarni supuradiganlar. U yerda nima yo'q. Odam jirkanadi. Key o'zbek millatidan shunaqa borib, o'ziga bir-biridan non topish uchun shunaqa borish kerak ekan. O'zbekistonni o'zida hech kim ochlikdan o'layotgani yo'q. O'tmishda migrantlarni dangasalar deb atagan Islom Karimovdan farqli 2016-yilda hokimiyatga kelgan Shavkat Mirziyoyev o'zbek migrantlarining mamlakat iqtisodiyotiga qo'shayotgan hissasini e'tirof etdi va migrantlarni o'z vatanlarida ish bilan ta'minlashga va'da berdi. Ammo o'tgan vaqt mobaynida Rossiya va boshqa davlatlarga ish izlab kelayotgan o'zbekistonliklar soni kamaymadi. Rossiya tomoni bergan raqamlar migrantlar soni qariyb 2 barobarga oshganini ko'rsatadi. Ammo o'zbek rasmiylari bu raqamlarni savol ostiga olishgan. Ularga ko'ra, hozirda Rossiyada mehnat muhojirligida bo'lib turgan o'zbekistonliklar soni 1 million 800 ming kishini tashkil etadi. 9-iyul kuni amalda 3-chi muddat prezidentlikka saylanishi kutilayotgan Shavkat Mirziyoyev o'zining saylovoldi uchrashuvlarida mehnat muhojirlarini yana bir marta e'tirof etdi va mehnat migratsiyasi tizimini to'liq isloh qilishga va'da berdi. Musofir yurtda turli qiyinchilik va mashaqqatlarga chidab halol mehnat qilib non topish albatta oson emas, buni hammamiz bilamiz. Biz chet ellarda daromad bilan birga tajriba va malaka ham orttirayotgan ana shunday yurtdoshlarimizga rahmat aytishimiz kerak. Ular bizning farzandlarimiz, aka-ukalarimiz va jigarlarimizsak to'g'ri bo'ladi. Shu maqsadda tashqi mehnat migratsiyasi tizimi to'liq isloq qilinadi. Xorijga ishlash uchun borayotgan aholimizning kasbga va chet tillarga o'qitish ko'lamini kengaytiramiz va majburiy qilamiz. Ularning Yevropa va Osiyoning yuqori haq to'ladigan mamlakatlarga ishga borish uchun ko'maklashamiz. Vatandoshlarimizga dunyoning istalgan nuqtasidan mamlakatimizdagi davlat xizmatlaridan masofadan turib foydalanish imkoniyatini yaratib beramiz. Xorijda murakkab vaziyatga tushib qolgan yurtdoshlarimizga
huquqiy va boshqa yordamlar ko'rsatish ko'lamini kengaytiramiz. Mehnat migrantlarimiz va ularning oila a'zolarini davlatimiz, xalqimizning doimiy g'amxo'rligida bo'ladi. Farzandlarining o'qishi va oliygohlarga kirishga ham yengilliklar beramiz. Bir so'z bilan aytganda, biz xorijdagi O'zbekiston fuqarolari o'z muammolari bilan yolg'iz qolib ketishiga yo'l qo'ymaymiz. Ammo Mirziyoyev bu safar migrantlarni o'z vatanlarida munosib ish va maosh bilan ta'minlashga va'da bermadi. Aksincha, rivojlangan davlatlarda ish topgan o'zbekistonliklarning yo'l xarajatlarini davlat hisobidan qoplab berishni taklif qildi. Bu esa ekspertlarga ko'ra hukumatning hali ishsizlik muammosini hal etish bo'yicha ma'nili siyosati yo'qligini anglatadi. Hozirgi kunda agar obyektiv qaraydigan bo'lsak, nafaqat hukumatda, balki o'sha mutaxassislarni o'zida ham, ekspertlarda ham mana shu muammoga bir aniq bir yechim yo'q. Shaxsan menda hech qanaqa yechim yo'q. Masalan, shu migratsiya muammosini qanday hal qilsa bo'ladi degan narsaga endi qanaqadir takliflarimiz bor albatta. Hamma takliflar bor, lekin bu sohada tub burilish yasay oladigan, masalan, katta bir sondagi muhojirlarimizni bir ahvolini yaxshilay oladigan, lekin ularni qaytara oladigan bir konkret bir yechimimiz yo'q. Endi bizning takliflarimiz asosan bo'lgani shunday bo'lganki, birinchi navbatda kelinglar, hammamiz shu sohada yurganlar, mutaxassislar, o'sha hukumat vakillari birgalashib bosh qotiraylik, takliflarni o'rganib chiqaylik degan narsa bo'lgan edi. Bular albatta aytganmiz, lekin negadir haligacha amalga oshgani yo'q. Suhbatdosh fikricha, hukumatning oxirgi yillardagi takliflari, prezidentning farmonlari, vazirlar mahkamasi qarorlari, chetga ketayotganlarga viza to'lovlarini kompensatsiya qilib berish, transport xarajatlarini to'lab berish yoki xorijga migrantlarni ishga yuborishni yo'lga qo'yish bo'yicha tashkiliy masalalarni hal qilish bilan cheklanib qolmoqda. Misol uchun, migratsiya agentligi orqali 100 ming odam yuborilgan taqdirda ham, bu albatta umumiy olganda son bo'yicha ko'p emas, lekin uncha odamni ish bilan ta'minlash o'zi katta ish-da bunday olganda. Bu narsani tushunish kerakki, ya'ni 100 ming odamni ish bilan ta'minlashda o'zi oson ish emas va bu muammoni yechish uchun kompleks harakatlar bo'lishi kerak. Biz aytganimiz, jamoatchilik kengashlarini asosan necha yillarda ko'taramizki, mana yaqinda o'sha tashqi migratsiya agentligiga yangi rahbar tayinlandi. Shu odamlar bilan ko'rishdik, shaxsan uchrashuvda o'zimiz takliflarini aytib, birinchi taklifimiz mana shunaqangi jamoatchilik kengashini tashkil qilish. Ya'ni shu yerda birgalashib kelinglar, fikrlarimizni almashaydik. Bizning maqsadimiz shu faqatgina muammolarni hal qilish, vatandoshlarimizga yordam berish. Boshqa bir niyatimiz yo'q. Sizlardan biz bir so'm so'raganimiz yo'q, bir qanaqadir moddiy manfaatdorlikni so'raganimiz yo'q. Faqatgina shu muammoni yechishga yordam berish. O'zimiz hissamizni qo'shish. Ozmi ko'pmi shu muhojirlar bilan muloqotda bo'lib, ularning muammolaridan xabardorligimiz bor. Shuning uchun ham shunaqa yordam bermoqchimiz degan narsani aytildi. Dastur paydo bo'lishi mumkin. Hozir ham dastur yo'q emas. O'zlarining uni tili bo'yicha dasturi bor. Lekin u dastur qanchalik odamlarning muammosini hal qiladi, ya'ni migratsiya muammosini hal qiladi degan savol bor. Ya'ni meni hozir ko'zim yetgani yo'q. Shunaqangi bir odamlarni bir hayotiga jiddiy burilish yasay oladigan, ijobiy tomonga yasalgan dastur bo'lishiga hozircha nima yo'q, sababi o'sha muammo, ya'ni o'zaro mashvarat yo'q, o'zaro bir lekin mutaxassislar bilan fikrlashuv boshqa yo'q. Shuning uchun ham hamma o'zi xohlaganda ishlab yuribdi. Ba'zi ekspertlar ancha muncha mana shu tanqidiy ruhdagi maqolalar bilan chiqishlar qilgan bo'lsa, ularga yov qarash bor. Oldingidagi, ya'ni ularni yaqin olmaslik, yaqinlashmaslik, misol uchun mana shu Valentina Chukini oladigan bo'lsak, na elchixona tomonidan, na migratsiya agentligi tomonidan uncha muncha yaxshi hukmlanmaydi bu odamda. Chunki o'xshagan hukmlovchilari bor. Ular har doim bor narsani ochiqchasiga aytib o'rgangan, ya'ni o'shanaqangi bir diplomatik yo'ldan bormasdan ochiqchasiga aytishadi. Mana shunga qo'yib o'xshagan insonlarni yaxshi qabul qilmaslik bor va ularni o'sha bergan takliflarini qabul qilmaslik bor. Shuning uchun ham bunaqangi tizim bilan albattaki bunaqa dastur ishlab chiqishga hozirgi kunda ko'zimiz yetmaydi. O'tgan yilning may oyida Jahon banki O'zbekiston qo'shni davlatlardan ayrim sohalarda ortda qolganini e'tirof etilgan hisobotini e'lon qilgandi. Jahon banki hisobotida O'zbekistonda ichki migratsiya va urbanizatsiya jahondagi eng quyi darajada ekani aytiladi. Hisobotda ta'kidlanishicha, O'zbekistonda yangi ish o'rinlarini yaratish hayratlanarli darajada oz bo'lib, 2010-2019 yillarda yalpi ichki mahsulot o'sishining 6%ga teng bo'lgan. 2018 yilda yangi ish o'rinlarini yaratish ishchi kuchi o'sishidan 200 mingtaga kam bo'lgan. 2020 yilda esa COVID pandemiyasiga qadar 9% bo'lgan ishsizlik darajasi rasmiy statistikaga ko'ra 10.5%ga yetgan. Mustaqil iqtisodchilar ishsizlik va kambag'allik borasidagi rasmiy raqamlarni savol ostiga olishdi. Jahon banki hisobotida 2018 yilga kelib O'zbekistonda qashshoqlikning eng past darajasi bartaraf etilgani e'tirof qilingan.
Biroq O'zbekiston aholisining 9,5% o'rtacha qashshoqlik darajasida qolmoqda. Ayni paytda aholi jon boshiga daromad jihatidan O'zbekistonga tenglashtiriladigan davlatlarda qashshoqlikning past darajasi 3.3% ni tashkil etadi. Jahon banki ma'lumotlariga ko'ra 2023-yilning dastlabki 3 oyida O'zbekistondan Rossiyaga 630 ming muhojir kirib kelgan. Ular oqimi 2022-yilning 1-choragiga nisbatan 72% oshgan. Mutaxassislar mavsumiy ishga kelib ketayotgan o'zbekistonliklar soni birgina Rossiyada 3 millionga yaqinligini aytib kelishadi. O'zbekiston ishchilarining boshqa mamlakatlarga migratsiyasi ham avj olmoqda. O'zbekiston Buyuk Britaniyadagi mavsumiy ishchilarning asosiy manbalaridan biriga aylandi. 2022-yilda Buyuk Britaniyaga mavsumiy ishchilarning deyarli chorak qismi Markaziy Osiyodan kelgan. O'zbekiston Ukrainadan keyin 2-chi o'rinni egalladi. O'zbekistondagi asl voqealikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.